Bizni moshina bozor boshqacha, bilib qo'ysinlar, краска bamperdan tomgacha. Ehtiyot o'sinlar, tekshirtirib olinglar, menga 1-2 so'm bo'lsin. Akalar, ogoh bo'linglar, семечка da adashib qolmanglar. Mana qo'y yog'iga семечка lar. Bel og'rig'i, давление, oyoq sasishiga, kechasi kiyib qo'yishlarga davo. Kelinglar mana, allam qolmanglar mana. Kelinglar mana, Assalomu kelinglar. alaykum, okajon. 5 minglik семечка bering. Uylanganmisan? Yo'q, uylanmaganman. Uylanmaganlarga sotmayman, ukajon. Kechasi bilan azobga chiqasan, bu qiynaydi bu семечка, tushundingmi? Uylanganingdan keyin kelsang, bu семечка dan keyin tayyor 5-sinf bola tug'dirasan, tushundingmi? Tushunarli. 5 minglikmi? 5 minglik. Mana добавка si, добавка si, opasi, singlisi, qo'shandasi, to'yanasi, hamsiyasi, bojasi, inasi, inasini eri, hammasiga mana. Семечка chaqib, mashina ko'ramiz. Aka, семечка berib yuboring. Ha, kelinmi? Ha, yaqinda to'yimiz, mahrga mashina ko'rgani keldik. Va gap yo'q, ikki kishiga yaxshida bu семечка, bir kishiga og'irlik qiladi. To'ydan keyin bu семечка dan keyin faqat egizak tug'a kelin. Mahrga, qahrga, zahrga, chahrga, bonusiga, mana qo'shandasi, mana добавка si. Mashina olsanglar tekshirishga tanish kerak emasmi? Kerak bor. Ketdik, menda bor, ha. Yuringlar. U mashinani olmanglar, harami chiqib ketgan. E, антимашинник ekan. Mana ularga mashina olib berish kerak. Qizchasi, xotini, nevarasi, evarasi. Voy joningdan, 5 ta mashina. Bitta mashina, mahriya, mahriya, mahriya. Mahrga qanaqa erkaksan, hozirdan xotiningga mashina beribsan? Yo'q, qiynalgan qiz bu, yaqinda uyi yonib ketdi. Uy yonib ketgan bo'lsa, men ham yordam qilaman. Bitta zo'r bor, yuringlar. Yuringlar, yuringlar. Mana sizlarga big'illatadigan Nexia 3 bilan Cobalt. Nexia 3 ni shustiringlar haydaydi, Cobaltni oilaparvarlar haydaydi. Sizga Nexia 3 bo'laveradi. Manga Nexia 3 kerak emas. Endi nima deganing, Shahnoz, hali uyingni remont qilish kerak, kiyim-kechak olish kerak, mebel olish kerak. Ey, qiynalgan oila ekan, men bundan ham yordam beraman. Play Market yoki App Store'dan mumkin degan ilovani скачать qilib olsangiz, o'shanda O'zbekiston bo'ylab qayda скидка bo'lgan bo'lsa, hamma narsani ko'rsatib beradi. Бытовой texnika deysiz, mebel deysiz, kiyim-kechakmi, oziq-ovqatmi, hamma скидка lar O'zbekiston bo'ylab. Mumkindan mujassam. Mumkin, mumkin, mumkin. E, jim tur, e. O, shu zo'r qildingiz, rahmat. E, Xush bo'lmasa bitta Gentra olib bering. Ey, Shahnoz. kelinni sazanini o'ldirmang, Gentra bo'lsa Gentra, ketdik. Tabriklasanglar bo'ladi. Men 19 yoshimda o'zimni shaxsiy ishlab topgan pullarimga mashina xarid qildim. Ye, onangni ham kerak. Bu qizga rahmimiz kelib yordam berib yotibmiz. Yigitini pulini o'zimniki deydimi? Мошенник, семечка chi, ayol kishiga qo'l ko'tarib bo'lmaydimi? Yigitini qoq. Yigitini qoqaman. Oshbog'iniga, kallasiga, burniga, ko'tiga, ko'tiga, oshqozoniga, ko'tiga.